Salom do'stlar, bugun sizlar bilan men va Shoh 85. Yo'q, hammaga salom, sizlar bilan o'sha men Shoh 85. Bugungi videoda biza Ko'p maqtanma, ketdik. Bugun bizlar Serena men modida o'ynaymiz. Ketdik. Men senga tezlik qo'shayim, ket orqangdan urib tezlik qo'shaveraman. Mana senga tezlik. Jonim yo'q. Nechta? Uchta qoldi. Men cho'chqa go'shti harom bu cho'chqa. Harom. A, mana cho'chqa. Chiqami? Ha, cho'chqa. Voy, bir sigirni o'ylabman. Allah. Tak, bu hozir men daraxt sindiryapman. Bilasizlar, короче, men zo'rman baribir. Sirena Kamera menda lekin. Sirena kelib qolsa ekan. Bugunimizni Oh, Rego. Berilib ketma o'yinga unchalik. Tak, nechta daraxt sirding? Endi 6 ta bo'lyapti. Malaysia hozir birdan anavi yasa, kirka yasa bo'ldi. Sen menga o'rgatyapsan? Tog'angni o'rgan. Tog'angga suyan. Kirka. Короче, bolalar. Sirena keladi, yopib tashlaymiz. U sen yopganiga qarab o'tiraman. U allaqachon bizni ushlikdan yeb bosib tashlab ketadi. Men senga bitta qarada. Ikkita yasab qo'yganmisan? Iya, bila, ikkita yasab qo'yganmisan? Adashib ketdingmi? Bu Minecraftda adashish deyiladi. Haqiqiy adashish bu. Uyalmaysan shunda adashgan. Shapaloq tortib oling, qolgan shapalog'im. Qo'qonlikmisan? Yo'q. Dollar. Bir olma topib oldim. Olmaysan. Kerak emas uni. Tosh kerak. Toshim bor, 15 ta tosh yetar. Men atrofdan temir qidirib turaman. Mana shunaqa joylar temirlar chiqadi. Serena menga birga bir urushga. Qilich yasang, yasamang. Yasamam, bolta bilan urushaman. Mana ko'mir chiqdi, ko'mir kel mana. Bolta, kirgan. Bo'ldi, короче, bu biz yaqinda boshladik. Ha, YouTube kanali. Ketdik. Qayerga? Tog'ga chiqib ko'ring. Tog'ga emas, balandlikka. O'sha o'zi o'sha balandlikdan keldikda, yana balandlikka chiqamizmi? Qo'y o'ltiryapman. 4 ta tog', men hozir o'lib qolishim mumkin. Go'sht beram, xom go'sht cho'chqaniki. Kerak emas men cho'chqa go'sht. Ay, ikkita jonim qoldi. O'lasan sen. U sen oldin yugurishini ko'rganingda sen uni. Turishda yo'q, shapaloq tortib yuraversa kerak. Ha, yo qo'liga ko'tarib qisib o'ltiradi seni. Men buni ichini ko'ryapman. Shu yaqin atroflarda bo'lish kerak qora negir. Ha, go'shting bormi? Go'shtmi? Bor ekan. Ber. 4 ta. Ha, ber qo'limni. Jonim to'ldirib olay. Qayerdasan? Men daraxtlar ustidaman. Oldinga boraman. Sen meni oldimga boraman deganingcha. Uzoqlashmada, hay. Sekundida yuryapman, sekundida. La. U faqat kechqurun chiqam? Kechqurun bo'lisham mumkin, bilmadim. Kechqurunda yotmasdan ko'rib chiqamiz. Mana haqiqiy Minecraft logikasi. Qara, tepada bloklar chiqib turibdi. Qara, bloklar uchib turibdi. Men sendan uzoqdaman, xalqdan ko'raman. Yaqinlash kel. Ne bo'ldi, ne'mat nima? Ha, qayerdasan, ey? Ha, qanisan? Menmi? Men sendan 50 yilga uzoqlashib ketganman. 50 yilga? Men zamonaviy bo'lib ketganman xullas. Ha? Men tovuqni oldidaman. Men tovuqni bolasini oldidaman. Sen suvdan o'tdingmi? Ha? Men tovuqni bolasini oldida mana bunaqa uchib turgan uzun narsani oldim. Uzun narsa. Nima narsa? Ha, uzoqlashmay, borib olay. Temir topdim. Zo'r ekansan, borib olay, birga yuraylik. Aka, ha, men seni kutib turibman mana shu yerda. Qanday suzish bu? Yaxshi, 3 4 ekan, ko'rmay qoldim. O'zingda ham bor ekan-ku hali. Nima? Qo'y bor ekan, qo'yniki. Boryapman oldinga. Zombi bor oldimda, kelsang o'lib ketasan. San o'lasan, men o'lmayman. Nima qilyapsan? Bu yerda qilma. Aylanish kerak, ko'mir topdim. 4 ta ko'mirim bor. Nima qilding? Nima? Qoch, qoch, qoch. Qoch, qoch, qoch kelyapti. Orqamdan. Orqangdanmi? Ha. La qoch. Hay, ko'rish ko'rsatdi. Haylo. Haylo, yumoncha bilib. Uryapman, qoch. Qoch. Yuguryaptimi o'zi, kelyaptimi? Yo'q, ketdi. Ketdimi? Lekin yana oz kelyapti qayerdandir. Voy, yomon qo'rqinchli kelyapti. Ertaga kirish kerak. Voy, yomon keldilar, kutilmaganda chiqib qolibdi. Mani ko'rdinglar do'stlar, sizlar qanaqa Serena meni vahshiyligini. Ha, Serena baqirish kelyapti. Ko'ryapsan, Spider-Manga o'xshab chiqib qoluvdi. Lekin tog'lardan uzoq yurish kerak ekan bo'lmasa. Ha, qora keldim, ya sen men mana kirib qoldim. Qo'rqqanimdan bila qotib ketdim endi. Sen haliyam ana g'orda ichida ekansan. Yo'q. Qanisan? Manima men mana bu yerdaman. Pastga tushib ketdingmi? Ha, pastda o'tiribman men. Chiqsam hozir nima bo'ladi? Yana kelib qolarmi? Bir gap aytaymi? Nima? Pastga tushib. Bular craftni inventar saqlashni yoqib kirishimiz kerak edi. Mayli, halol o'ynaylik. Yozishasi yo'q, hozir dushman tushyapti. Bittagina junim bor, ikkita har xil jun. Menda ikkita o'q jun bor edi. Men endi pastga kirib o'tirishim kerak. O'tiraylik, u kelib qolib, bloklarni ham sindiramiz. Kelolmaysan. Nima? O'zi mana ko'rding, arqamdan quvlab ketyapti. Oldinga kelaman deb men ham hozir vayron. Oldinga kel. No, meni oldimda yuribdi. Nima? Mushuk men. Mushuk. Qanaqadir mushuk qo'rqinchli ipa. Qanday miyov deb baqirdi. Eshitding? Eshityapsizmi? Yana bitta crafting table yasab qo'yibman. Mana Shohjahon yasab qo'ydi, endi men yasab qo'ydim. Bitta kerka, keyin nechta temir? Oldimga kelolmaysan. Kechqurun bo'ldimi, ertalabmi? Bilmayman, men o'zidan mana arqamdan kelgandan beri chiqolmayapman tepaga. Qiynalib ketdim. Chuqurchada o'tiribman. Bo'l, erkak bo'laylik. Qorong'i tushdimi, ertalabmi? Bitta qara. Bilaman, qarasam nima bo'ladi? Orqa sendan bitta piksel uzoq. Bir qorong'i tushibdi. Xeyr ketyapti bloklari. Seni yomg'ir yog'yaptimi, yog'mayaptimi? Yog'yapti mana. Daraxt tagiga kirib olaman. Birdan yomg'ir tugadi menda. Mana baqiryapti endi, nima ular? Mana men qo'li, endi seni qo'layaptimi bu? Kuchuk. Kuchukka bola bor bu yerda. Bir senda qarash narsang yo'qqa chiqib qara. Senda qanaqadir bir yon. Voy, chichib qo'y. Ha, bitta qara. Dahshatga qo'rqib ketyapman. Do'stlar, Shohjahonni ustida turibdimi u maxluq, hali bilmaymiz. U hali kechqurun jim bosganski. Siqilmaymiz. Tepaga mard bo'lib chiqamiz. Desam hali emas ekan, hali biz yoshlik qilar ekanmiz. Siqilib ketdingmi Shohjahon, shunaqa kuchukda ovoz keladi. Qo'rqib ketdim. Mash'al deb qo'yibdi. Tarjimani qara, mash'al. Pishirilgan qo'y go'shti. Dirt. Shuni nima tarjima qilishga eringan ekanda o'zi ham. Dirt, loy deb qo'ysam bo'lardi. Toshbolta, tosh pikaks, Temir cho'tka, Bu temir cho'tka. Qanday deydi bu? Qanday yomon bo'lyapti, yomon. Qara, temir cho'tka. Tarjima qara. Temir cho'tka, temir cho'tka. Temir pikaks, temir cho'tka. Wow, tarjima zo'r. Mash'al. Yog'ochdan yasalgan kazma. Kazma nimaligini biladiganlar kommentga yozsin. Yo'q. Kilo. So'rama sendan. Ha? Kiloni so'rama. Tagimdan chiqib qolsa. Noto'g'ri yo'lga qo'ydim. Muncha baqirasang, kel duxingni soldimga. Shohjahonda qo'rqinchli ovozlar bizlar deysan, Serena quvlab yur. Biz Serenaga nima qildik? Ochib chiqaymi? Menda bir narsa yo'q-ku, o'lib qolganman. Davay ochib chiq. Yugurma maslahatim. Yugur. Lekin tepamiz.